8 saat işledi degani, unumli işledi degani, zor işledi, yor vardı degani emas. Unumli işleş için muhim şartlardan biri bu konsentratsiyadır. Yani bitta loyihaning üstüde diqqat ve e'tiborni jamlab, chalg'imasdan işleş lozim. Bunda nima ma'no? Juda ham oson-ku deyishga shoshilmang. Mantiqan oson bo'lishi mumkin, konsentratsiyani bajarish mumkin. E'tiboringizni chalg'itadigan narsalar talaygina, yangiliklar, tanish bilishlar, ijtimoiy tarmoqlar va hokazo. Konsentratsiyani buzadigan, sizni chalg'itadigan ishlarga umuman e'tibor bermang, navbat keyslarga. 1. Ishdan chalg'itadigan narsalarga yo'q deng. Yo'q deyishni o'rganing. Tortinmang, ularga tushuntiring. Yo'q deyishni o'rganing. Bu juda ham muhim. 2. Aloqa va munosabatlarni elektron pochtalarga, messenjerlarga o'tkazing. Sizga ortiqcha odamlarni telefon qilish huquqlari bo'lmasligi kerak. 3. Rahbar bo'lsangiz, alohida xonada ishlang. Agar hamkasblaringiz bilan ishlasangiz, siz unda quloqchinlar taqing. Yoki bo'lmasam, kunlik ishlaringizni, rejalaringizni albatta yozib qo'ying. Bu juda ham muhim. Fikringizni yig'ing, chalg'imang. Hozir kunda ko'pchilikda konsentratsiya, ya'ni diqqatni jamlash bilan muammo bo'lgani uchun ushbu foydali kontentni siz azizlarimizga chiqardik. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, obuna bo'lishni unutmang. Qo'llab-quvvatlayotgan barcha-barchaga katta rahmat. Sog' bo'ling.